TikTok va Instagramda mashhur bo'lgan oyoq massajyorimiz yetib keldi. Barcha yoshdagi va yoshi katta otaxon va onaxonlar uchun juda foydali mahsulot. Oyoq og'riqlari, oyoq shishlari, yig'ilib qolgan tuzlar va tovondagi og'riqlar va boshqa kasalliklarni yo'q qiladi. Massajyor ixcham bo'lganligi tufayli sumkada olib yurish ham mumkin. Qarorni mahsulotni qo'lingizga olganingizda klik yoki naqd pulda to'lashingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Prigojin Rossiya-Afrika sammitida ko'rinish berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bog'cha bolalariga ma'ruza o'qigan profilaktika inspektorlarini tanqid qildi. Zelenskiy Donetsk viloyatidagi qishloq ozod etilganini ma'lum qildi. Ukrainaliklar ruslarning zaif joyini payqashdi. Putinning aytishicha, AQSh va NATO Rossiya bilan xavfsizlik masalasida muzokara qilishdan bosh tortdi. Mirziyoyev vahshiylarcha o'ldirilgan 11 yoshli qiz haqida gapirdi. Endi esa batafsil. Muhtaram Vladimir Vasilyevich, patriarx Rossiya prezidentining otasining ismini chalkashtirib yubordi. Moskva va butun rus patriarxi Kirill Rossiya-Afrika sammitidagi chiqishida Putin otasining ismini chalkashtirib yubordi. U Putinni Vladimir Vasilyevich deb atagan. Kadrlarda Putin lablarini burishtirgani, so'ng jilmayib qo'yganini ko'rish mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev bog'cha bolalariga ma'ruza o'qigan profilaktika inspektorlarini tanqid qildi. Nima ish qilish kerakligini bilmagan ayrim profilaktika inspektorlari esa bog'chalarga borib 3-4 yoshli bolakaylarga oq-qorani farqlash bo'yicha ma'ruza o'qish bilan band. Tizimda staji 3 yilgacha bo'lgan endi tajriba to'playotgan profilaktika inspektorlarini kriminogen og'ir mahallaga qo'yish amaliyoti haligacha davom etmoqda. Aksincha, yaxshi mahallalarda esa ko'p yillik tajribasi xodimlar xizmat qilmoqda, dedi prezident. Zelenskiy Donetsk viloyatidagi qishloq ozod etilganini ma'lum qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakat qurolli kuchlari Donetsk viloyatidagi Staromayorskiy qishlog'i ustidan nazoratni tiklaganini ma'lum qildi. Bu haqda Ukraina rahbari o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida yozdi. Zelenskiy Ukraina harbiylari Staromayorskiy qishlog'i ozod qilinganini e'lon qilgan videoni o'z sahifasida bo'lishgan. 35-chi brigada, shuningdek, Ariy hududiy mudofa batalyoni topshiriqni bajarib, Staromayorskiy qishlog'ini ozod qildi, deydi harbiylar Zelenskiyning sahifasida e'lon qilingan videoda. O'z navbatida mudofa vaziri o'rinbosari Anna Malyar hozirda aholi punktini tozalash ishlari olib borilayotganini aytgan. Eslatib o'tamiz, oldinroq Rossiya kuchlari Donetsk viloyatining Konstantinovka shahriga kassetali o'q-dorilar bilan hujum qilgandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin esa Ukraina qurolli kuchlari Zaporojye yo'nalishida faollashganini aytgan. Ukrainaliklar ruslarning zaif joyini payqashdi. Ukraina armiyasi Rossiya mudofasida zaif nuqta topdi va hujum operatsiyalari ko'lamini oshirib, ilgari foydalanilmagan zaxiralarni jangga jo'natdi. Bu haqda CNN'ga amerikalik ikki amaldor ma'lum qildi. Ukraina qo'mondonligi hozirda ham ba'zi qo'shinlarni zaxirada ushlab turgan bo'lsa-da, qarshi hujum uchun ajratilgan kuchlarning asosiy qismi allaqachon ishga tushirilgan, deydi jurnalistlar bilan suhbatlashgan AQSh rasmiylaridan biri. Qarshilik o'z samarasini bergan ko'rinadi. Qarshi hujum Rossiyaning janubi-sharqidagi mudofa chizig'ining ayrim elementlarini yorib o'tdi va bu imkoniyatdan foydalanish uchun zaxira bo'linmalari yetib keldi, dedi rasmiy nashrga. Hujumda ishtirok etayotgan Ukrainaning 47-chi brigadasi CNN telekanaliga o'zining olg'a siljayotganini tasdiqladi. Putinning aytishicha, AQSh va NATO Rossiya bilan xavfsizlik masalasida muzokara qilishdan bosh tortmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Amerika Qo'shma Shtatlari, NATO va Ukraina Rossiya bilan barcha davlatlar, jumladan Rossiya uchun teng xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha muzokara qilishdan bosh tortganini aytdi. Mojaro AQSh va NATO tomonidan Rossiya xavfsizligiga tahdidlar yaratishga asoslangan va ular yana bir bor takrorlayman, hamma uchun, shu jumladan Rossiya uchun ham teng xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha muzokaralarni rad etishmoqda, dedi Putin Sankt-Peterburgdagi Rossiya-Afrika sammiti yalpi majlisida. Shuningdek, u Ukraina rasmiylari Rossiya bilan muzokaralarni taqiqlovchi farmon qabul qilganiga aniqlik kiritdi. Ukraina prezidenti ushbu masala bo'yicha muzokaralarni taqiqlovchi tegishli farmon qabul qildi, deya xulosa qildi Rossiya rahbari.
Prigozhin Rossiya-Afrika sammitida ko'rinish berdi. Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigozhin kutilmaganda Sankt-Peterburgda o'tkazilayotgan Rossiya-Afrika sammitida paydo bo'ldi. Prigozhinning Markaziy Afrika Respublikasi vakili bilan tushgan suratini uning o'ng qo'li Dmitriy Siti nashr etdi. Elchi men bilan Rossiya-Afrika sammitining ilk suratlarini baham ko'rdi. Biz tanish chehralarni ko'ryapmiz, deb yozdi u. Wagnerchilar Afrika qit'asi uchun begona emas. Ular Afrikada ilk bor 2017-yilda Rossiya Sudandagi mojaroga aralashib, o'sha paytdagi prezident Umar Hasan al-Bashir tarafini olgan paytda paydo bo'lgan. 2018-yilda Markaziy Afrika Respublikasida ham rossiyalik jangchilar paydo bo'ldi. Moskvaga yana dron hujumi uyushtirildi. 28-iyulga o'tar kechasi Rossiya poytaxti Moskva osmonida Ukrainaning uchuvchisi samolyoti urib tushirildi. Bu haqda shahar meri Sergey Sobyanin o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Tunda dushmanning uchuvchisi samolyoti hujum qilishga urindi. Mudofa vazirligi qo'shinlari uni urib tushirdi. Vayrongarchiliklar va qurbonlar yo'q, deb yozgan Sobyanin. Rossiya Federatsiyasi Mudofa vazirligi ham Moskva viloyatidagi obyektlarga hujum qilishga uringan va urib tushirilgan uchuvchisiz samolyot haqidagi ma'lumotni tasdiqladi. Bugun ertalab Kiyev rejimining uchuvchisiz samolyoti tomonidan Moskva viloyatidagi obyektlarga terrorchilik hujumi uyushtirishga urinishi bartaraf etildi, deyiladi xabarda. Ma'lumotlarga ko'ra, dron havo hujumidan mudofa tizimlari tomonidan urib tushirilgan, qurbonlar va vayronagarchiliklar bo'lmagan. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 24-iyul kuni ham Moskvaga uchuvchisiz uchish qurilmalari yordamida hujum uyushtirilgan va ikkita noturar joy binosiga zarba berilgandi. Qo'l siqishdan bosh tortgan ukrainalik qilichboz musobaqadan chetlatildi. Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi ukrainalik qilichboz Olga Harlanni rossiyalik Anna Smirnova bilan qo'l berib ko'rishishdan bosh tortgani uchun jahon chempionatidan chetlatdi. Air Sport xabariga asosan, Harlan Milanda bo'lib o'tgan turnirning 1/32 finalida g'alaba qozonganidan keyin Smirnova bilan qo'l berib ko'rishmadi. Jang yakunida rossiyalik sportchi ukrainalik raqibasiga yaqinlashdi. Qo'l berib ko'rishmoqchi bo'lganda u qilichini oldinga chiqarib Smirnovani yaqinlashtirmagan, keyin esa trikni tark etgan. FIA qoidalariga ko'ra, jangdan so'ng sportchilar bir-birlari bilan qo'l siqishi shart. Agar qilichbozlardan biri yoki ikkalasi ham qoidalarga rioya qilishdan bosh tortsa, bahs yakunlanmagan hisoblanadi. Bu odatda raqibning musobaqadan chetlatilishiga olib keladi. Smirnova 50 daqiqa davomida hakamlar qarorini kutdi. Rossiya qilichbozlik federatsiyasi rahbari Ilgar Mamidovning RIA Novosti'ga aytishicha, FIA norozilikni rad etgan. FFR jang natijasini bekor qilmoqchi. 1/16 finalda Harlan bolgariyalik Yona Ilyeva bilan jang qilishi kerak edi. Mirziyoyev vahshiylarcha o'ldirilgan 11 yoshli qiz haqida gapirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Farg'ona shahrida o'tkazilgan Ichki ishlar vazirligining kengaytirilgan hay'at yig'ilishida yaqinda ushbu viloyatda 11 yoshli qizchaning murdasi zo'rlash va qotillik alomatlari bilan topilganini tilga oldi. Bu haqda davlat rahbarining matbuot kotibi Sherzod Asadov xabar berdi. Prezident mazkur holatni eslatib o'tar ekan, viloyatda jinoyatlar bilan bog'liq vaziyat qanchalik og'ir ekanini tanqid qildi. Ayrim mahallalarda xotin-qizlar faollari instituti kutilgan natijani bermayotgani ta'kidlangan. Eslatib o'tamiz, davlat rahbari yangi tuzilgan ijtimoiy himoya milliy agentligiga zo'ravonlikka uchragan ayollarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha call markazlar tashkil qilishni topshirgandi. Farg'onada 11 yoshli qizning zo'rlab o'ldirilishi. Joriy yilning 20-iyul kuni Farg'ona viloyati Farg'ona shahrida Yangi Asr ko'chasida joylashgan qurilishi tugallanmagan bino yonidan 11 yoshli qizchaning murdasi zo'rlash va qotillik alomatlari bilan topildi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-chi qasddan odam o'ldirish, 118-chi nomusga tegish va 119-chi jinsiy ehtiyojni zo'rlik ishlatib g'ayritabiiy usulda qondirish moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov davomida ushbu jinoyatni sodir etishda 2006-yilda tug'ilgan shaxs gumonlanayotgani aniqlanib, protsessual tartibda ushlandi. Voqeaning qolgan tafsilotlari hali ma'lum qilinmadi. Keyinroq maktabgacha va maktab ta'limi vaziri Hilola Umarova marhum qizchaning uyiga borib, uning oila a'zolariga hamdardlik bildirdi.